O'zbekiston havo yo'llari bahor-yozgi navigatsiya mavsumida parvozlar geografiyasini kengaytirishni rejalashtirmoqda. Joriy yilning 24-maydan boshlab aviakompaniya haftasiga bir marta Barselonaga parvozlarni bajarishni boshlaydi. Shuningdek, Mumbayga ham muntazam qatnovlar yo'lga qo'yiladi. Nyu-Yorkka parvozlar haftasiga 3 marta, Istanbulga 10 marta, Seulga 4 marta va Novosibirskka 3 marta bajariladi. Faoliyatning bunday kengayishi o'z-o'zidan sayyohlik imkoniyatlarini ham oshiradi. Davlatimiz rahbarining yaqinda qabul qilingan turizmni rivojlantirishga doir qarorlar ijrosi doirasida xususiy kompaniyalar bilan hamkorlikda avtomobillarni ijaraga beruvchi Rent Car servisini tashkil qilish bilan bog'liq ishlar boshlab yuborildi. Ishbilarmonlar katta qiziqish bildirayotgan bu loyihalar haqida to'laqonli ma'lumotga ega bo'lish maqsadida mutaxassisga yuzlanamiz. Abdulaziz aka, ayni paytga qadar tashabbuslar, bu kabi tashabbuslarni ijrosini bajarish borasida qanday ishlar qilinyapti? Rahmat, albatta bu borilayotgan ishlarga qo'shimcha ravishda yana bir aytib o'tmoqchi edimki, bugungi kunda turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi O'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasi bilan birgalikda davlatimiz rahbarining Buxoroga bo'lgan tashriflaridan keyin bir qator muzokaralarni boshlab yuborishdi xalqaro xorijiy aviakompaniyalar bilan. Bugungi kunda biz Turkiya havo yo'llari aviakompaniyasi bilan va Rossiya Federatsiyasining Ural aviakompaniyasi bilan muzokaralarni boshladik. Ularga ko'ra, bugungi kunda Turkiya havo yo'llari aviakompaniyasi Samarqand va Buxoro shaharlariga haftasiga 4 martagacha bo'lgan aviaqatnovlarni amalga oshirishga o'z roziliklarini bildirishdi. Bulardan tashqari tarixiy shaharlarimizga Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan Samarqand, Buxoro, Urgen shaharlariga haftasiga 7 martagacha bo'lgan reyslarni amalga oshirish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. Bulardan tashqari turizm rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan berilgan taklif, ya'ni o'sha Ufa va Qozon shaharlaridan to'g'ridan-to'g'ri Samarqand shahriga haftasiga 3 martagacha bo'lgan reyslarni amalga oshirish masalasida kelishuvga erishildi. Shu bilan birga mana davlatimiz rahbarining Buxoro viloyatiga bo'lgan tashriflari davomida rentakar, ya'ni o'sha sayyohlarga avtomobillarni ijaraga berish xizmatini joriy qilinishi taqdimoti qilindi. Bu bo'yicha bugungi kunda Adliya vazirligi bilan birgalikda bir qator normativ huquq hujjatlariga o'zgartirishlar kiritish ustida ishlar olib borildi. Kelayotgan turistik mavsumdan boshlab ushbu xizmatlarni joriy qilinishi ko'zda tutilmoqda. Bunga ko'ra tarixiy shaharlarimizda va Toshkent shahrida bir qator o'sha ijara markazlari tashkil qilingan holda sayyohlarga ushbu xizmatlarni ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Ya'ni bugungi kundagi o'sha turizm sohasini rivojlanish tendensiyalaridan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, o'sha sayyohlik guruhlarining yig'ilishdagi mavjud va muammolar va sayyohlarning mustaqil ravishda sayohat qilishga o'sha internet texnologiyalarining rivojlanganligi hisobiga ushbu xizmatlarni, ushbu qulayliklarni biz taqdim etishimiz kerak bo'ladi, chunki bu xorijiy sayyoh uchun oddiy kundalik holat. Bunga ko'ra o'sha xorijiy sayyoh ushbu avtomashinalarni o'sha aynan bir shaharda yoki bir shahardan olib ikkinchi shaharda qoldirib ketishi bo'yicha bo'lgan to'liq tizimli jarayonni ishga tushirishimiz talab etiladi. Bu borada o'sha bu yilni aprel oyidan boshlab ushbu ishlarni yo'lga qo'yish tashkillashtiriladi.